24 oydan 48 oygacha bo'lgan muddatga xarid qilasiz. Boshlang'ich to'lov esa 20% dan 50% gacha. Xaridorga qulayroq bo'ladi. Ya'ni avtokreditgami yoki рассрочкаga. 22 oy muddatga beriladi. Oylik to'lov esa 2 203 ming so'mdan to'g'ri keladi. Yillik 12% dan beriladi. Oylik to'lovi 1 276 ming so'mdan to'g'ri keladi. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bu galgi videomda Damas avtomobilni qay tartibda xarid qilsa xaridorga qulayroq bo'ladi. Ya'ni avtokreditgami yoki рассрочкаga. Boshlang'ich to'lovi, oylik to'lov jihatdan qaysi qulayroq bo'ladi? Hozir videom davomida batafsil shu haqida ma'lumot berib o'taman. Undan oldin esa videolarimiz uchun foydali bo'layotgan bo'lsa, albatta like tugmachasini bosib qo'ying. Izohlarda fikringizni yozib qoldiring va kanalimga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishni ham unutmang. Unday bo'lsa videomizni boshladik. Hozirda Damas avtomobilining 3 ta pozitsiyasi uchun shartnomalar mavjud. Ya'ni DX Style yo'lovchi tashish uchun mo'ljallangan variant taksi 96 932 ming so'm. D3 Style kombi variant taksi eng oxirgi qator va oxirgi oynasi bo'lmaydi 96 449 ming so'm. Va D3 Style Van bu yuk tashish uchun mo'ljallangan. Orqada ikkita o'rindiq va ikkita oynasi ham bo'lmaydi 93 156 ming so'm. Endi рассрочка shartlari bilan tanishtirib o'tsam, masalan, siz DX Style variant taksini xarid qilmoqchisiz, ya'ni yo'lovchi tashish uchun mo'ljallangan 96 932 ming so'm. Bunda boshlang'ich 50% to'lov amalga oshiriladi, ya'ni 48 466 ming so'm. Qolgan 50% 48 466 ming so'm 22 oy muddatga beriladi. Oylik to'lov esa 2 203 ming so'mdan to'g'ri keladi. Boshlang'ich 30% to'lov amalga oshirilsa, ya'ni 29 79 ming so'm. Qolgan 70% 67 852 ming so'm 13 oy muddatga beriladi. Oylik to'lov esa 5 219 ming so'mdan to'g'ri keladi. Endi avtokredit asosida xarid qilishda 24 oydan 48 oygacha bo'lgan muddatda xarid qilasiz. Boshlang'ich to'lov esa 20% dan 50% gacha. Endi 24 oylik grafikda hozir tushuntirib beraman. Siz boshlang'ich 20% to'lovni amalga oshirasiz, ya'ni 19 386 ming so'm. Qolgan 80% 77 545 ming so'm to'lov yillik 11% dan beriladi. Oylik to'lovi 3 614 ming so'mdan to'g'ri keladi. Agar boshlang'ich 30% to'lov amalga oshirilsa, ya'ni 29 79 ming so'm, qolgan 70% 67 852 ming so'm yillik 9% bilan beriladi. Oylik to'lovi 3 99 ming so'mdan to'g'ri keladi. Agar boshlang'ich 50% to'lov amalga oshirilsa, ya'ni 48 466 ming so'm, qolgan 50% yillik 3% dan beriladi. Oylik to'lovi esa 2 83 ming so'mdan to'g'ri keladi. Endi 36 oylik grafik. Siz boshlang'ich 20% to'lovni amalga oshirasiz, yana boyagidek 19 million so'm, qolgan 80% 77 million so'm to'lov, yillik 15% bilan oylik to'lov esa 2 688 ming to'g'ri keladi. Agar boshlang'ich 30% to'lov amalga oshirilganda 29 million so'm, qolgan 70% 67 million so'm, yillik 13% bilan beriladi. Oylik to'lovi 2 286 ming so'mdan to'g'ri keladi. Agar boshlang'ich 50% to'lov amalga oshirsangiz, yillik 9% bilan beriladi. Oylik to'lovi 1 541 ming so'mdan to'g'ri keladi. Endi 48 oylik grafikni tushuntirib beraman. Boshlang'ich 20% to'lovni amalga oshirasiz. Qolgan 80% ni yillik 17% bilan oylik to'lovi 2 237 ming so'mdan to'g'ri keladi. Agar boshlang'ich 30% to'lovni amalga oshirsangiz, qolgan 70% ni yillik 16% bilan 1 922 ming so'mdan oylik to'lovi to'g'ri keladi. Agar boshlang'ich 50% to'lov amalga oshirilsa, qolgan 50% yillik 12% dan beriladi. Oylik to'lovi 1 276 ming so'mdan to'g'ri keladi. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. O'zingizni qiziqtirgan qandaydir savollar bo'lsa, izohlarda fikringizni yozib qoldiring. Batafsil javob berishga harakat qilaman. O'z avtomobilingizda eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lish uchun albatta bizni kuzatishda davom eting. Hammaga rahmat.